rasadxona nima bundan necha ming yillar muqaddam munajjimlar quyoshni oyni va yulduzlarni o'rganish uchun misr ehromlaridan minora va ibodatxonalardan foydalangan bo'lsa ajab emas albatta u vaqtlar odamlar teleskop nimaligini bilishmagan vaqt o'tishi bilan astronomik asboblar yaratildi asboblarning o'lchami va miqdori ortib borgani sayin ularni joylashtirish uchun rasadxonalar qurila boshladi ba'zi rasatxonalar qurilganiga ming yildan oshiqroq vaqt bo'ldi avvalo rasadxona quriladigan joyni to'g'ri tanlash lozim edi u yerda ob havo sharoitlari qulay temperatura mo'tadil quyoshli va bulutsiz kunlar ko'p tuman yomg'ir va qor imkon qadar kam bo'lishi talab etilar edi bu joy osmonni kuchli yoritadigan va kuzatish ishlariga halal beradigan shahar chiroqlari va neon reklamalardan uzoqroq bo'lishi darkor teleskoplar bilan bir qatorda uy joyi ham bor binolar mavjud bunday binolarda asboblar po'lat va beton konstruksiyasiga o'rnatiladi teleskop o'rnatiladigan bino ikki qismdan iborat bo'ladi uning quyi qismi harakatsiz yuqori qismi tomi esa aylanishi mumkin bo'lgan gumbaz shaklida bo'ladi gumbazning teleskop osmonga qarashi mumkin bo'lgan tirqishi bo'ladi gumbaz aylangani sababli bu tirqish osmonning istalgan yo'nalish tomon ochilishi mumkin gumbaz ham teleskop ham elektromotor yordamida harakat qiladi zamonaviy laboratoriyada munajjim teleskopni aylantirishi uchun bir nechta tugmachani bosish kifoya albatta munajjim doimo yulduzlarni kuzatib turishi uchun akulyar ya'ni optik asbobning ko'zga tutib qaraladigan tomondagi shishasi yonida bo'lishi boz ustiga o'sha yerga fotoapparat o'rnatilgan bo'lishi lozim shuning uchun ayrim rasadxonalarda pol balandga ko'tariladi yoki pastga tushiriladi ba'zi hollarda esa u yerga sozlanadigan platforma o'rnatiladi munajjimlar osmonni faqat ko'z bilangina kuzatmaydi ularda teleskopga tirkaladigan fotoapparat spektroskop spektrograf va spektrogeliograf singari ko'plab murakkab asboblar va moslamalar ham bor bu asboblar ularni muhim ma'lumotlar bilan ta'minlaydi